بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي فرض علينا صيام شهر رمضان، والصلاة والسلام على خير خلقه محمد الذي سن لنا قيام شهر رمضان. رمضان آي روزسنا تتماقنا بزغ فرض قلغن الله تعالى حمد سنالر بلسن. رمضان آي كتلرنا bedor bo'lib ibodat bilan o'tkazishni bizga sunnat qilgan sevgili payg'ambarimiz Muhammad Mustafa'ga salavatu durudlar bo'lsin. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahlan wa in shi'ta ja'altal hazna sahlan bi qudratika ya arhamar rahimin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Aziz va muhtaram din qardoshlarimiz, barchalaringizni ulug' munosabat, buyuk oy Ramazon-i Sharifni kirib kelishi bilan tabrik etishga ijozat bergaysiz. Alloh subhanahu va taolo bu sharafli oyning kunduzlarini, ro'zasini tutganimizni qabul aylasin. Kechalari bedor bo'lib ibodat qilishimizni ham qabul aylasin. Sizlarni bu buyuk oyda boshlagan xatm Qur'onlaringizni Alloh taolo barakali qilib, yaxshi, o'zingiz kutgandan ham afzal tugashini va o'zingiz kutgandan bir qancha chandon ko'plab savoblar olishga Allohning marhamatiga erishishingizni Alloh o'zi nasibi ro'zi qilgan bo'lsin. Azizlar, Ramazon oyi Allohning eng ulug' oyi, 12 oyning sultoni, eng afzal oy va o'zida siz bilan biz mu'min musulmonlar uchun ko'plab xayr, baraka, yaxshiliklarni jamlagan oydir. Ularni sanab adog'iga yetishimiz qiyin. Bu yilgi Ramazon-i Sharifni biz ulamolarimiz bilan maslahatlashib, Ramazon axloq va odob oyi asosidagi darslar bilan o'tkazishga qaror qildik. Zotan Ramazon o'zi axloq oyi, odob oyi. Roza tutgan kishining axloqi sayqallanishi, odobi go'zallanishi o'z-o'zidan barchaga ma'lum. Ramazon kirishi bilan butun olam o'zgarib qoladi. Odobsizlikdan odobga, axloqsizlikdan axloqqa o'tib qoladi. Buni hammangiz o'z tajribangizda sinab ko'rgansiz. Bir oy davomida umuman inson tasavvur qilmaydigan darajada bandalarda ijobiy o'zgarish ro'y beradi. Lekin ming afsuslar bo'lsinki, Ramazondan keyin yana avvalgi salbiy holatlarni takrorlanishini ko'ramiz. Ana shuni takrorlanishi bo'lmasligi uchun, xulqlarimiz o'zimizda sobit qolishi uchun, odobimiz doimiy ravishda go'zal bo'lishi uchun biz axloq ilmini o'rganishimiz kerak. Odob ilmini o'rganishimiz kerak. Mana shu niyat ila biz ushbu ilmdan dastlabki saboqlarni Allohning o'zidan yordam so'ragan holimizda siz azizlarga taqdim qilish niyatidamiz. Parvardigori odam o'zi yordamchimiz bo'lsin. Inson ichki dunyosining go'zalligi, qalbining pokligi, nafsining tozaligi, axloqining sayqallangan bo'lishi hamma tarafdan mohiyatni, ruhni, asosni tashkil qiladi. Kechagi suhbatimizda boshqa bir masjidimizda mana shu haqiqatlarni aytib o'tdik. Ibodatlarga ruh kiritish uchun aynan shu ruhiy tarbiya ilmini o'rganishimiz kerakligini aytdik. Axloqni ta'rifini aytdik, odobni ta'rifini aytdik, axloq bilan odobni orasidagi farq to'g'risida so'z yuritdik. Undan keyin qalb, nafs, ruh degan demak istilohlarni, ma'nolarini sharh qildik. Oxiri kelib, har bir mu'min musulmon o'zini, nafsini poklashi, axloqini sayqallashi lozim va lobud narsa ekanligiga to'xtaldik va
Qur'oni Karimdan axloq to'g'risidagi ba'zi oyatlarni, payg'ambarimiz alayhissalotu vassalomni karamli axloqlarni batamom qilish uchun yuborilganliklari haqidagi gaplardan qisqacha gapirib o'tdik. Bugun ashu suhbatni davom ettiramiz. Axloqni sayqallash, nafsni poklash har bir mu'min uchun, har bir musulmon uchun ruhiy tarbiya ustozlarini aytganicha lozim narsa, farz narsa. Banda o'zini qalbini poklash uchun harakatda bo'lish kerak. Axloqini sayqallab, islomiy axloq darajasiga ko'tarish harakatida bo'lish kerak. Shuning uchun ham Qur'onda husnul xulq maqtalgan, payg'ambar alayhisolatu vasallamni ulug' xulqda ekanliklari ta'kidlangan. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam o'zlari makarimul axloq, karamli axloqlarni batamom qilish uchun yuborilganliklarini ta'kidlab aytganlar. Shu bilan birga yana ko'pgina hadislarida husnul xulq, go'zal xulqni maqtaganlar. O'zati va barakot o'zlarining hadislaridan birida aytadilarki: "Ma min shay'in athqala fi mizanil 'abdi yawmal qiyamati min husnul xulq." Qiyomat kunida amallarni taroziga qo'yib tortilayotgan paytida bandani husnul xulqdan ko'ra og'ir keladigan amali bo'lmaydi deydilar. Qiyomat kuni insonni bu dunyodagi faoliyatini baholash uchun, unga jannat yoki do'zaxni hukmini berish uchun amallari taroziga qo'yiladi. Taroziga ana shu qilgan ibodati, amali solihi, yaxshiliklari ham, yomonliklari ham qo'yiladi. Ana shunda yaxshilik pallasiga og'ir tosh bosadigan eng ulug' narsa husnul xulq. Buni qarang. Chunki ana shu husnul xulq ibodatni go'zallashtiradi. Namozga ruh kiritiradi, ro'zaga ruh kiritiradi, zakotga, hajga, boshqa narsalarga. Quruq yiqilib turish bilan, xushu huzo bilan butun mohiyatini tushungan va butun vujudi bilan his qilgan ibodatning orasida albatta farq bor. Ana husnul xulq o'sha. Demak, insonning qalbi pok, xushu bilan, huzo bilan ibodat qildi, ana shu husnul xulqi uni qiyomat kunidagi tarozisiga og'ir bosadigan, demak, yuk bo'ldi. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam boshqa bir hadisida, hadis shariflarida aytadilarki: "Innal mar'a la yudriki bi husni xulqihi darajata as-so'imi wal qo'imi." Odamlar farz ibodatlarini, vojib ibodatlarini, sunnat ibodatlarini qilib olib, oxiratdagi darajam yuksalsin deb nafil roza tutishadi. Kimdir dushanba, payshanba kunlari tutadi Rasulullohning sunnatlari deb, kimdir 3 oyni avvalidan, o'rtasidan, oxiridan 3 kundan tutadi. Yana kimdir ma'lum bir kunlarda, oylarda roza tutib nafil ibodat qiladi, maqsadi oxiratdagi darajam ko'tarilsin. Kimdir kechasi bedor bo'lib, kechaning 3dan 1i qolganda turib tahajjud namozlarini o'qiydi. Yig'laydi, Allohga iltijo qiladi, qiroatlar qiladi, uyqusiz bo'ladi, yonboshini ko'rpasidan uzadi. Maqsad nima? Maqsad oxiratdagi darajam yuqori bo'lsin. Ana shunday ulkan nafil ibodatlari husnul xulq bilan bir qatorda ekan. Nafil ro'zalarini tutib, nafil namozlarni o'qib bedor bo'lib yurgan odam yetgan darajaga inson husnul xulqi bilan ham yetishi mumkin ekan. Bu ham hariga aytgan ma'nodagi gap. Sahobalardan birlari kelib Rasul akramdan so'radilar: "Ey Allohning rasuli, menga ayting, insonni darajaga ko'proq jannatga kiritadigan narsa nima?" deganidilar, husnul xulq dedilar. "Ko'proq do'zaxga kiritadigan bal xulqlik, yomon xulqlik" dedilar.